AQSh prezidenti Joe Biden Kiyevga bordi. Bu Amerika yetakchisining urush boshlangandan buyon Ukrainaga ilk tashrifidir. Biden Kiyevga kutilmaganda bordi. U avvalroq 22 fevral kuni Polshaga borishi va bu tashrif Rossiya bosqinining 1 yilligi munosabati bilan amalga oshishi aytilgandi. Biden o'tgan 25 mart kuni ham Polshada bo'lib, ukrainalik qochoqlar bilan uchrashgandi. Ukraina chegarasidan 60 km uzoqlikda o'tgan o'sha uchrashuv katta voqealik sifatida qaralgandi. Ukraina prezident devoni rahbari Andrey Yermakning aytishicha, Bidenning Kiyevga tashrifi strategik ahamiyat kasb etadi. Avvalo Biden Ukraina prezidenti Zelenskiy bilan Kiyevdagi Mikhaylovskiy maydonida Rossiya bosqini vaqtida halok bo'lgan ukrainalik askarlar sharafiga o'rnatilgan yodgorlikka gul qo'yayotgani tasvirlangan video tarqaldi. Keyinchalik Zelenskiy o'z kanalida Biden bilan tushgan rasmini e'lon qildi. Biden Kiyevga kelgani xabar qilingach, Twitterda bir nechta post e'lon qildi. Xususan bu tashrifdan maqsadi Ukrainani qo'llayotganini ko'rsatish bo'lganini ta'kidladi. Bir oy oldin Putin bosqinni boshlaganda Ukraina kuchsiz va g'arb bo'lingan deb o'ylagandi, lekin u adashdi, dedi Biden. AQSh prezidenti Ukrainaga navbatdagi harbiy yordam berilishi haqida seshanba kuni e'lon qilinishini ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, bu galga yordam 500 million dollardan iborat bo'ladi. Bu yordam doirasida Ukraina havo hujumidan mudofaa tizimlari olishi mumkin. Shuningdek, ertaga AQSh Rossiya siyosiy elitasi vakillariga qarshi navbatdagi sanksiya e'lon qilishi ham kutilmoqda. Baydenning Ukrainaga tashrifi shunchalik maxfiy bo'ldiki, bundan amerikalik jurnalistlar ham bexabar qolishdi. Uning Kiyevga borgani haqida birinchi bo'lib ukrainalik jurnalistlar yozishdi. Tashrif boshlangach, AQSh nashrlarida ham inside ma'lumotlar paydo bo'ldi. Xususan New York Times o'z manbalariga tayangan holda Biden Kiyevga ertalab Polsha orqali poyezdda yetib olganini yozdi. Nashrga ko'ra, Biden Washingtondan ogohlantirishsiz chiqib ketgan. U shanba kuni kechqurun xotini Jill Biden bilan ovqatlangach, hech qanday tadbirda qatnashmagan. Biden tashrifidan biroz avval esa Ukraina tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Andrey Milnik Rossiya bosqinining 1 yilligi arafasida Kiyevga mamlakatning g'arbdagi eng asosiy hamkorlaridan biri kelishini xabar qilgandi. Baydenga Kiyev tashrifi chog'ida xavfsizlik bo'yicha maslahatchisi Jeyk Sullivan hamrohlik qildi. U Andrey Yermak bilan harbiy yordam masalasini muhokama qildi. Bayden Zelenskiy bilan birgalikda matbuot anjumanida ishtirok etishdan avval Ukraina birinchi xonimi Olena Zelenskiy bilan ham uchrashdi. Ko'pchilik Bayden Ukrainaga mamlakat bayrog'ini ifodalovchi ko'k sariq rangli bo'yinbog'da kelganiga ham e'tibor qaratdi. Matbuot anjumanida Biden Ukraina qancha kerak bo'lsa shuncha yordam olishini, g'arb Putin o'ylaganichalik tarqoq emasligini navbatdagi marta ta'kidladi. Zelenskiy esa 2023 yil g'alaba yili bo'lishi kerakligini aytdi. Janob Baydenning tashrifi jang maydonida aks sado beradi, dedi Ukraina yetakchisi. Biden go'yoki bu so'zlarni tasdiqlagandek, Ukrainaga 50 ta ittifoqchi mamlakat umumiy 700 ta tank va 1000 ta zirhli mashina yuborishini aytdi. Baydenning matbuot anjumanida aytgan mana bu gapi esa ko'plab nashrlarning sarlavhasiga chiqdi. Bir yil o'tdi, Ukraina hamon oyoqda turibdi. Demokratiya ham. AQSh prezidenti ma'muriyati kutilmagan tashrif arafasida ikki yadroviy davlat o'rtasida to'g'ridan-to'g'ri mojaro kelib chiqishining oldini olish maqsadida Rossiya bilan aloqaga chiqqan. Bu haqda Associated Press agentligi xabar berdi. Associated Press va CNN Baydenning Ukrainaga tashrifiga oid boshqa tafsilotlarni ham keltirdi. Unga ko'ra, Biden Kiyevda bo'lib turganida shahar ustidagi havo kengligi Polsha hududida turgan Amerika razvedkachi samolyotlari tomonidan kuzatib turilgan. Biden 19 fevral kuni ertalab soat 4 dan o'tganda Washington yaqinidagi Andrews aviabazasidan uchgan. Ukrainaga yo'l olishdan avval Germaniyadagi Ramstein aviabazasida to'xtagan. Kiyevga 20 fevral kuni mahalliy vaqt bilan ertalab soat 8 atrofida borgan va 5 soat davomida Ukraina poytaxtida bo'lgan. Associated Press va CNN xabariga ko'ra, Baydenning Kiyevga borish rejasidan Oq uyning tor doiradagi xodimlarigina xabardor bo'lgan. U bilan birga milliy xavfsizlik masalalari bo'yicha maslahatchi Jake Sullivan, Oq uy apparati rahbari o'rinbosari Jen O'Malley Dillon, shaxsiy yordamchisi Annie Tomasini va ikki jurnalist uchgan. Ularga samolyot bortida yozib oluvchi moslamalarini olib chiqish taqiqlangan. Baydenning tashrifi AQSh prezidentlarining Ukrainaga oxirgi 15 yil ichidagi birinchisi bo'ldi. Kiyevga oxirgi marta 2008 yilda kichik Jorj Bush borgandi. Biden muqaddam Barak Obama ma'muriyatida vitse-prezident lavozimida ishlaganida Kiyevga 6 marta borgan.